Akmaljon ukamiz o'ynagan kelibdi. Log'onni shorsidanman deyapti. Mana shu qurt 85 gramm qurt uka, shuni yutib oling. 4 million so'mgacha yutuqqa ega bo'ling. 1 2 qo'lingizga oling qurtni bittasini. 1 2 3 boshladik. Ketdi. Shu qurtni yeb oling. 4 million so'mgacha yutuqqa ega bo'ling. Bir qator homiylar bilan tanishtirib o'tirib o'taman tezda tezda. Farhod idish tovoq katta bozor, Quvasoy Travel, Janob Semishka, Sevinch savdo, Sardor Burger, Quvasoy shashlik, Osh markaz, Quvasoy, Baxtiyor qassob, Istanbul kafe, Osiyo Kids bog'chamiz, Zafar ko'mirchi brat, Quvasoy sushi, Akva Mavlonbay. Yana bitta yangi homiy qo'shildi. Baxtiyor sug'urta Hamkorbank to'g'risidan. U ham qo'shyapti. Deyarli 4,5 million so'mgacha ega bo'lasiz. 1 minutda yuborsangiz hamma yutuqni olasiz, 1.20 da yesangiz 200 ming so'm olasiz. O'yinda ishtirok etish sharti oson. Shunchaki menga va homiylarga obuna bo'lib qolasizlar. Yana yangiligimiz shundan iborat. Shu video 50 mingta просмотр, 1000 ta layk yig'sa, shu yigitimizga отдельный sovg'a bor. 1 minut deyolmadingiz, 200 mingga qarab ketdik. O'yinda ishtirok etish sharti bepul. Qayta-qayta aytyapman. И o'yinga 6 dan keyin kelasizlar. Kunduzi o'yin bo'lmaydi. Shep yutalmadingiz. Tabriklayman.